Toshkent kimyo texnologiya institutining tuzilmasiga ayrim o'zgartirishlar kiritildi. Ta'lim sohasidagi loyihalar markazi, loyiha ofisi hamda Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi bilan kelishgan holda tasdiqlangan yangi tuzilmaga muvofiq oziq-ovqat mahsulotlari texnologiyasi hamda vinochilik texnologiyasi va sanoat uzumchiligi fakultetlari birlashtirilib, oziq-ovqat va vinochilik texnologiyalari fakulteti nomiga, yoqilg'i va organik birikmalar kimyoviy texnologiyasi fakulteti nomi, neft va gaz texnologiyalari fakulteti nomiga, kimyoviy moddalar texnologiyasi fakulteti nomi, kimyoviy injiniring fakulteti nomiga, menejment va professional ta'lim fakulteti nomi, sanoat muhandisligi va menejmenti fakulteti nomiga o'zgartirildi. Shuningdek, gazni qayta ishlash kimyoviy texnologiyasi hamda neftni qayta ishlash kimyoviy texnologiyasi kafedralari birlashtirilib, neft va gazni qayta ishlash kimyoviy texnologiyasi kafedrasi nomiga, o'zbek tili va professional ta'lim hamda xorijiy tillar kafedralari birlashtirilib, tillar kafedrasi nomiga, analitik, fizikaviy va kolloid kimyo hamda umumiy kimyo kafedralari birlashtirilib, kimyo kafedrasi nomiga, oziq-ovqat xavfsizligi va funksional mahsulotlar ishlab chiqarish texnologiyasi hamda sifat menejmenti va mahsulotlar xavfsizligi kafedralari birlashtirilib, oziq-ovqat mahsulotlari sifat va xavfsizligi kafedrasi nomiga, muhandislik grafikasi va mexanika asoslari kafedrasi nomi, muhandislik asoslari va mexanika kafedrasi nomiga, informatika avtomatlashtirish va boshqaruv kafedrasi nomi, avtomatlashtirish va raqamli boshqaruv kafedrasi nomiga o'zgartirildi. Shuningdek, to'rtta kafedra, kimyo, tillar, oliy matematika, ijtimoiy siyosiy fanlar kafedralari, fakultetlar aro kafedra sifatida to'g'ridan-to'g'ri akademik faoliyat bo'yicha prorektor bo'ysunuviga o'tkazildi.